Assalomu alaykum avtochahalilar, Volga ishqibozlari bormi o'rtoqlar? Mana 31 onda yaxshisini qidirganlar bo'lsa, puli ham bir normal, hammi yo'q bo'lsa, olaylik deganlarga tayyor ekan mana olinglar. Boshlaveramiz ma'lumotlarini. Gaz 31 on eng qizig'i o'sha 2000-yil bu o'sha plitka injektor motordan ekan. Mana korobka, most, motor, xadoylarni rasxoti yo'q deb qo'ya qoldilar bittada hammasini aytib. Keyin gidravlikasi ham bor, ishlaydi gidravlikasi, ozgina ammo dovushi bor gidravlikasi deb ma'lumot beryaptilar. Kraskasi qanaqa aytsam, mashinani suyagi butun tekshirib olishaveradi, tekshirib olaverasizlar, lekin o'sha yengil kosmetika bo'lgan kraskasiga deb aytyaptilar. Bu yog'ini telefon qilsanglar, uni tushuntirib borib ko'rib olaverasizlar. Xo'p, gazi bor, 100 talik temir gaz balon. Dokumentida muammo yo'q, lekin bitta minusi bor. Dokumentida GBAga gazga ruxsat urilmagan ekan o'rtoqlar. Benzinda ekan. Mana shu qolgan joyda muammo yo'q deb aytyaptilar. Balonlari o'rtacha, salonlarga kirsak, chexol poliklar qilingan. Xudo xolisa magnitofon pichkalar ishlaydi. Keyin eshiklarida mana oyna tushirib chiqarish, shularda ozgina rasxoti bor shuni deb aytyaptilar. Puliga 1800 ozroq kelishtirib beraman. Mo'ljalga yaqin qiling dedim-da, mo'ljalga yaqin qiling, ko'p qo'ymang desam 1800 ning o'sha mo'ljalga yaqin bo'ldi. Ozmas tushib beraman, xudo xolsa bu yoqqa telefon qilish olsin deb aytyaptilar o'rtoqlar. Video pastda biramas, ikkita telefon raqam. Birinchisi tepadagisi O'zbekiston nomi, aloqaga chiq, telefon qiladiganlar shu nomerga aloqaga chiqasizlar. Pastdagisi Telegram, WhatsApp bor shu nomerda deyaptilar. Chetdagilar bo'lsa, mana shu nomer saqlanib qolsa, Telegram, WhatsApp bor, shu orqali ham gaplashib kelishib olishingiz mumkin. Andijon viloyati Ulug'nor tumanida turibdi mashina, mana gazli fosildir endi, xudo xolisa sotilib ketmasidan 31 on qidirganlar ko'p edi. Kecha Noringa ham borsam, aka, u Volgalar yo'q, olamiz deb chiquvdik deganlar bo'ldi. Mashina kamayib ketdi mana, tayyor Volga avvalgidan ham, xudo xolisa. Sizlarda ham sotiladigan mashina texnikadan bo'lsa, tepada raqam murojaat qilinglar. Ancha odam sotib tashlayapti, ishini bitiryapti, bozorga borib o'tirmaysiz, uyingizda mazaq sotasiz o'rtoqlar. Buyurtma beringlar, xudo xolisa chiqarib beramiz, sotish koeffitsiyenti bizda yuqori. Sotilib ketmasdan 31 on ko'rib turibsizlar, bozorga ham uncha-munchaga chiqavermayapti 31 onlar. Mana tayyor injektor motor ekan, gidravlikalari bor ham yo'q, yaxshi uni xudo xolisa. Shu gazga urilmagan ekan, bu yog'ini kelishib ovlasizlar, ko'rishguncha.